Assalomu alaykum, Umid Rashidov YouTube kanali kuzatuvchilari, qadrli do'stlar. Bugungi video roligimiz yana Surxondaryo viloyati Angor Talimarondan darvoza sexlarida qilinayotgan ishlarini, undan tashqari MDF eshik, temir eshik, zavod eshiklarini bugun sizlarga video davomida ko'rsatib o'tib ketamiz. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Talimaron chorraha Angor yangi shahar restoranini qarama-qarshida joylashgan. Agar kattaroq obyekt kerak bo'lsa, yangi shahar to'yxonasini qarama-qarshida. Bu tomondan keladigan bo'lsangiz, Eko marketimiz bor. Termiz tomondan kelsangiz, razvorddan burilgandan keyin yangi shahar restoranining protifida. Manzillarni topishda qiynalmaysiz. Agar yana ham qiynalsangiz, pastdagi telefon raqamlariga aloqa chiqsangiz, mana shu yerdagi ustakalarimiz hamda do'kon yurituvchi akalarimiz hammasi manzillarni tushuntiradi. Endi esa mana shu darvozalarimizda narx-navosi qanday tartibda sotiladi, dastavkalari necha kilometrgacha bor? Shular haqida videorolik tayyorlaymiz. Qani ketdik bo'lmasa. Endi esa do'stlar, mana shu darvozalarimizda necha puldan kvadratlari qanday tartibda sotiladi, qanday variantlari bor? Shular haqida Suhrob akamizni o'zi bilan tanishib olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum Umid Rashidov kanal obunachilari. Mana bugun sizda yangi darvozamiz chiqdi bizdan. Juda ham baquvvat, sifatli, rangi ham juda skromli ranglardan biri. Xo'sh, bu darvozamiz eni bo'yi 3.5 ga 3.5. Listi 1.8 dan qilingan. Tepasi roverlik setka. Bunga avtomobillik kraska o'rilgan, tozasidan banishni bo'ladi, originali, jemchug degani. И кейін коробкаларны сізге профилін түсіндірсем. Өңге 5 профил, стенасы 201 стена болады. Бізде 1.7 болмайды. 201 стена болады, тагы швеллер болады. Листлерін һәм клиентларды өзі заказ бергеннен кейін келіп көруші мүмкін 1.8 лист болады. 2 қабат бұл 1.8. Квадраты бұны 1.5 миллионнан айланады. 1 квадрат метр. Шундай қолатқа келіш үшін 1.5. Шундай қолатқа алып барып, установкалары бар. И мына жерде ол замок қойылмаған. Бұл клиент үйге барғаннан кейін оригинал замокқа қойылады. Замоклары. Тоза сифатлы замокқа қойылады. Бұл хош бұл дарозаңыз бойы айтып өткенде 3.5 размері. 10.5 квадрат. Ха, бұл енді клиенттің размері неше болса дарозасын шуңға қарап жасалады. Енді бойы заказ қылғаннан кейін жасалады. И екінші дарозамыз. Menga mana shu kelganimdan juda yoqdi. Ey, mana bu chetlar nerjavekadan bo'lgan. Zanglamaydi? Zanglamaydi, osmonlikcha endi. Endi hamma non vaqt soati bor. Ikkinchi darvozamiz Boyka fason darvozamiz deyiladi. Buni profili o'ngga 5 bo'ladi, korobkasi 201 stena bo'ladi, tagi shveller bo'ladi. Listiga kelsak aka, 1.3 listlik bo'ladi listda. Buni metr kvadrat 950 ming so'mdan buni ham kelishtirib beramiz. Kelishgan holda ustanovka dastavka hamma nimasi ichida. Mana shu masalan, analitikalari bilan birga toz mashina necha razmerda? Endi 3.5, bo'yi 3 metr. Bez analitikadan tashqari, qaroqdan o'zi. Analitika 15-15 ikki ham boshga chiqqan, tepaga 10 sm chiqadi. Metr kvadrat 950 ming so'mdan kelishtirib beramiz. 950 dan? Endi mana shu darvoza juda yoqdi. Sababi o'tgan safar bitta darvozani men siyob qilganimda akamiz agar darvozam bo'lmaganda o'zim qo'yardim degandim. Haqiqatan yoqqan uchun kecha guruhda bir akamiz aytibdi, haqiqatan shu darvozadan qo'ygan ekan. Bu darvozam juda yoqdi menga. Yoqqan narsani yoqdi deyman, yoqmaganini yoqmadi deyman. To'g'ri aka. Mana shuni dastavkalari necha kilometrgacha bor? Sababi mana shunga klient chiqadi. Javob. Endi necha kilometrgacha mana qarang, men sizga aytib o'taman. Muzrobod, Sherobod rayon, Jaqo'rg'onga ham, Qumqo'rg'onga ham olib boryapmiz. Bayoq Boysun kelsa, Boysungacha ham olib boramiz. Narxi ichida. Narxi ichida. Dastavka qo'shilmaydi pullar. Ha, bo'ldi. Boysungacha olib borib ustanovka qilamiz. Chilonzor bor, Chilonzorga ham olib borganmiz. Sarasiyo desa, o'tgan yil Sarasiyoga ham olib borgan edik. Endi bundan emas, boshqasidan. Shunday. Yo, mayli. Dastavkaga abidendi pul beraz degan guring bo'lmaydi darvozalarda. Chunki Umid Rashidov obunachilar hamma tumandan, hamma viloyatdan bormaydi. Surxondaryoning o'zini aytyapti. Surxondaryo o'zi boshqa viloyatga chiqib ketsa abidendi bo'ladi. Xudo xolasa. Nasa. E tepasini ham o'ting, tepasi ham rover shotka bo'lgan. Lazerda o'yilgan. Buni 1.6 1.8 ham bo'ladi, ha? Yop qo'ysa. Xohlasa yop beramiz. Endi baroz naqshlik moda bo'lgan aslonda. E mana ikkinchi darvozamiz. Bu ham xuddi shu materialdan ishlatilgan, rangi qaymoq svet bo'lgan buni.
Bu yam çiroyli skromli darvozamiz aka bular. Bu kattaroq uylar uchun. Ham katta razmeri bu. Bu 370 ga 330 buni razmeri. Aha. 370 ga 330. Listda bular ham. Ha, bu ham 1:3 list. Xuddi mana shuni aytib o'tgandek material ishlatilgan u ham 1:3, ekolasan 1:3, o'ngga 5, tagi shveldir bo'lgan. Bizda darvozalarimiz hammasi hozir aytib o'tay, obunachilarga tagi shveldir bo'lyapti. Hozir profil yo'q. Oldin profil edi, hozir profil qo'ymayapmiz. Ko'p klientlarimiz shveldir uchun hammasi 100%, 95-99% uchun shvelderga o'tib ketgan hammasi. Endi mashin kirad, yengil, og'ir mashin kirad, shuni hisobiga shveller mustahkam bo'ladi. Bu darvozamiz ham xuddi shunday bo'lgan. 3.5 buning rangi faqat boshqacha bo'lgan, mokri svet bo'lgan. Lekin juda chiroyli ekan mana shu ko'kalar. Mana uchalasidan bir xil list, bir xil fasonda bo'lgan mana shu uchalasiga ham. Uzoqdan ham olib ko'rishingiz mumkin. To'rttasi ham 4 xil fason. Mana uchalasining materiali bir xil, oxirgidagini boshqacha material. U naryadagi birinchi turgan oqimiz boshqa materiallari. Lekin uchalasi ham, to'rttasi ham juda chiroyli dizayn berilgan. Uyingizni fasadiga vobshe gap yo'q. Agar qo'ysangiz, uyingizni fasadini vobshe ochib tashlang. Javob. Haqiqatan ham juda chiroyli. Bahor yaqinlashyapti. Bahorga ustakalarimiz ham ijodni boshlab yuborib, chiroyli-chiroyli fasonlar chiqarib boshlashibdi. Ichkariga o'tamiz endi, ichkariga. Endi ichkaridan yana videolarni qilamiz. Sabab mana u tashqarida quyosh haqiqatan ham Surxondaryoda salkan 20 gradusmi bilmayman qancha. Shu bo'lmadi desam bo'ladi. Ha, quyoshga shunchalik ko'zga qaytaryapti mana bu darvozadan. Endi mana soyadan boshlayik. Aka, bu darvozamiz pechat listdan bo'lgan. 1-2. Buni har doim aytib o'tganday 650 600dan qilib beradi. Yengillar. Ha. 3.5 ga 2.5 bu. Buni ham tagi shveller bo'lgan. Mana. Bu ham shveller. Bu ham shveller. Aka, pechatlarni ham tagini shveller qilib beramiz klientlar asosida, buyurtma asosida. Sababi shveller bilan profilda narxini hamma biladi, farqi bor narxida. Endi esa mana shu puli yengil darvoza ekan. Pechat listu besmi, listovoy darvoza desmi, hammasiga pastiga endi shveller qo'yiladi. Mana shu albatta. Surxon darvozalariga. Sexida adashmaysiz. Tanlovda mana shu Surxon darvozalari juda ko'plab obunachilarni obuna bo'lmasdan kuzatadigan hamda mijozlar. Mana bu darvozamiz kecha chiqdi aka. Endi 4 metr balandlik 3.5. Xo'sh, endi 4 metr balandlik 3.5. Mana juda skromli oddiyroq darvoza uni. Ko'p boshqa narsa ishlatilmagan. Tepasini bundan rishotka qilganmiz. Arkali qilib. Arkali bo'lgan. Agar yopiq desa, klient yopiq qilib beraveramiz. Endi mana shular qanchadan bo'lyapti? Buni ham kvadrat shu 600dan kelishtirib beramiz aka buni. Gumbazchalar ham. Listda 1-2 list bo'ladi. Agar 0.9 bo'lsa arzonroq bo'ladi listda. Rim kolonnalariga o'xshab. Mana tumbalari bor ikki tomonda. Bu darvozamizda o'tgan safar video qilib ko'rsatgan edik sizda. Ko'rmaganlar uchun ko'rsatamiz. Ko'rmaganlar uchun yana ham bir bor ko'rsatamiz. Bu darvoza ham 3.5 ga 3.5. Buni ham tagi shveller aka. Kvadrati 1.100.000 chiqadi buni. Buni ham kelishtirib beramiz nasib inshaalloh obunachilaringizga. Umid Rashid kanalidan kelsa. Bu darvozani oldin ham syomka qilgan edik. Mayli, ko'rmaganlar uchun yana ko'rsatamiz. Ha, yana ham bir ko'rsatamiz. Bu 3.5 ga 3.30. Xo'sh. Buni kvadrat 2 qavat bu aka. 1.250.000 kvadrati. Bu ham avtomatik shveller bo'ladi. Uni aytib o'tish shart emas. To'g'ri. Buni klientlarga kelishtirib beramiz obunachilaringizga. Nasib bo'lsa mana. Mana yerda sharnellarni ko'rsatib o'tib ketaman. Moylangan, pachemlik qo'yilgan ekan. Bu pachemlik qo'yishdan maqsad darvozamiz katta. Ertaga ochib yopilishda agar pachemlik qo'yilmasa, moylanmasa qiynalib ochilib uzib olish holati ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun mana pachemlik qo'yishdi juda zo'r. Xudo xolasa. Bes pachemlik ham yaxshi. Bu ham zo'r, moylansa. Moylanib, saydorlanib tursa juda ham mustahkam yengil ochilib yopiladi. Endi bitta narsa bor. Bu yerda asosan ochiladigan darvozalarimiz kimdir xohlaydi relisli darvoza. Relisli. Imkoniyatimiz bormi yo'q? Bor, bor imkoniyatimiz bor. Ular zakaz asosida yasaladi. Xohlasa patolakka ham chiqarib beramiz. Chiqarib beramiz, qomga qaratib. Xudo xolasa. Albatta. Haytek darvozamizni endi ko'rsatamiz o'rtoqlar. Haytek darvozalarini. Haytek darvozamiz. Buni oldingi videolarimizda ham ko'rsatganmiz. Bu 4 metrga eni 3.5 degan men aka. Listlar 1.8 aka bo'lgan. Buni korobkalari, tagi, shveller juda qalin. 12 ga 8 deganman o'tgan safar ham. Klientlaringiz kelsa, klientlarimiz obunachilaringiz kelsa,
Abizatını bunu ko'rsatamiz. Profillarni juda ham mustahkam. Ey mana bu taraflardan videoga ko'rsating 8 ga 4 biri 8 tena bo'ladi oshiq-oshiq taraf. Ey ko'pincha mana 6 ga 4 qo'yilgan pechatlarga bunga 8 ga 4 qo'yiladi. Bundan metr kvadrati 1600 shu 1.5 million atrofida qilyapmiz. Mana. Mana bu metrda ko'p kishi taniydi-da, mol bozorga ham yuradi, lug'i bo'yida. Shuni bitta o'lchab ko'rsatasiz. Mana. 8 lik profil. Yani bu tarafı 4 lik bo'ladi. Endi yana ham orqa tarafga bitta o'taylik obunachilar. Men bu yoqdan o'taman. Mana orqa tomoniga o'tdik. Orqa tomoni buni ham sizga mana bitta ko'rsatdim. Yani metrkani oldik. 8 ga 12. Stenasi. Shunchalik katta qo'yilgan. O'shanday. Vesiga yarasha bo'lish kerak. I shivillar ham 12 ga 8. Endi buni kvadrati qanchadan bo'lyapti? 1 million 600 kelishilgan holda qilib beramiz. Bunda kelishmasa arzon qilib beraman. Bo'ldi. Yana pechat listlar ko'rdik. Bu pechat listimizdan bu 4 ga 350. Bu listda 1-2 dan bo'lgan ekan. Narxi shu aytib o'tgandek 650 600 dan kelishtirib beramiz nasib. Mana bu darvozamiz mana aka 3 ga 3 09 dan bo'lgan. O'zi ursa ma'lum bo'ladi 09 dan bo'lgan. Buni kvadrati 550 000 dan. Yana ham kam bor. Yana ham kam bor abzatini. Asosan bizning obunachilarimiz, klientlarimiz Rossiyadan, Rossiyaga yurgan, musofirda yurgan do'stlarimizga salom aytdik. Gap yo'q. Ey mana oqda yana bitta videoga olaylik. 3.5 ga 3.5. Shu ham yaxshi ketyapti-a? Juda ko'p zakaz tushyapti mana shu. Sababi yuraman, uylarda ko'rib turibman-da. Endi balki boshqa sexlar qilgan bo'lsa ham. Bundan sizga nasib 3 kundan keyin Sherobotga qo'yamiz 18 ga. Videosini sizga bitta tashlab beraman, obunachilaringizga ko'rsatasiz aka. Mana shundan. Mana shundan ha. Xuddi mana shu variantdan yasalyapti. Yo'q, fasoni ko'pchilikka yoqyapti-da. Boshqa sexlar yasatdi. Buni ham tanlagan kishi Rossiyaga. Xuddi mana sizni kanalingizdan ko'rib zakaz qilgan, ota-onasi kelib zavodga berib ketgan, mama bilan baba o'g'li Rossiyaga. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ko'rayotgan bo'lsangiz, mana buni bilasiz, umitrash nima deydi? Bosib qo'yamiz, dang'illatib, surxoncha qilib. Mana. Sababi bu narsani bosib qo'ying, nima uchun deyman? Bu mana sizga o'xshab kuzatadigan do'stlarimizga videolarimizni yetib borishi uchun va kommentariyada izoh qoldirasizlar qanday videolar olishimiz uchun. Sizlarning yo'nalishlaringizga qarab, maslahatlaringizga qarab mana shu videolarni olib boraveramiz. Bizni kanalimizda hamma videodan bor. Moshin deysim, darvozami, molmi, hammasini nasib inshaalloh mana Umid aka chiqib qolyapti sekin. Aytyapman. Videolarimiz boshida deyapman. Umid Rashidov kanal derdim. Endi Universal Pictures deb boshlaymiz. Ha, juda zo'r chiqadi. Hamma narsa bor-da, xudo xolasa bugun kechqurun Toshkentga ketamiz. Nasib. Yana syomkaga. Endi bahor mavsumi kelayotgan sababli yozda mana besedkalarni ostiga, darvozaxonalarda o'tiradigan ustalar. Mana sezon boshlandi nasib, to'qiman aka. Mana boshlandi sezon. 80-ligi oldin yo'q edi bilsangiz. Ya'ni o'kib boshladik. Narxi 4800 aka. Xo'sh. Buni bo'ladigan narxini aytibman. Dastlabki ichida bo'ladi aka. Surxondaryo bo'ylab. Surxondaryo bo'ylab nasib. Lekin 6-taligini har doim videoga chiqarganman 3800 deganman aka. Aka o'z narxini ko'tarilmagan. Ko'tarilmadi. Endi bilsa, sizlar bilasiz-ku, ko'tarilar o'sish borda, ana tushish yo'q. Shunday. Mana bu ham 6-taligi. Kim buni ham videoga oling, buni ham chiqargan edik, yana bir bor chiqaramiz. Bular 2300 deganmiz. 2300 bu ham 8-talik. 8-talik, ya'ni 8 kishi bitsa bo'ladi bemalol. Amir Olimxon taxtini ham ko'rsatib keting. Agar yanga bilan urushib qolsa, agar ikkalasini birlashtirib bitta ko'rpani tashlab yotsa ham bo'ladi. Bo'ladi. Amir Olimxon taxtini ko'rsatib keting, 7.5 million so'm. Mana bu. 7.5 million? 7.5 million podushkalari ham bor aka buni. Shularni qancha qilib beryapsiz? Bunimi? 7 qilib beramiz aka. Joyimiz yo'q. 7, 7. 7 million? 7. Lekin juda uzoq joyga dastlabki qilib beramiz. Denovlarga dastlabki qilib beramiz. Denov bilan sarisa. Mayli, Boysun, bayog'i Qumqo'rg'on, Qovora beraveramiz. Yaxshi. Lekin darvozalar dastlabka. Bor. Denov, Sarasiyo ketaveradi. Bosasiz telefonni, do'stlar, videoni ko'rgandan telefonni bo'lsang, zaklatib berasiz, razmerlarni olib, darvozani. Qachilarim har doimgidek 3 million 300 narxi, o'zgargani yo'q. Bu yil ham nasib inshaalloh ko'tarmaymiz. Ham divanlar ketaveradi.
Bundan endi aka nasib bilasizku bahorga, bahor ertaroq boshlanishi bilan bu qonli 20 ta 30 ta to'lib ketadi bundan. Shunday, sezon kelyapti. Sezon kelyapti nasib. Ijodkorlarni ijod qiladigan, qaynaydigan davr kelyapti-da. Darvoza chakalarimiz. Kachilarimizni videogolasi 3800, 4000. Kichkinasi bor 2.5 million so'm. Mana. Kichkinasi. Ayvonga qo'yib video montaj qilishga zo'r ekan. Mana zaqib o'tirasiz aka buni. Mana bunda patushkalari bor, kachilar, to'qimalar hammasini mana. Yotishsam bo'lar kichkinagina mana. Qo'shib berasiz. Komplekt birga aka. Komplekt. Mazza qilib o'tiradi. Joni sog'. Rastaga yurgan akalar bitta-bitta yangaga yo momo bobaga olib bering. Mazza qilib o'tirsin. Ha, davringizda bir mazza qolsin ha. Ha. Mustang yana. Otday bo'lib o'tirasiz. Mana bu sex emas, katta zavod bo'lib ketibdi-ku, Suprob aka. Ha, shunaqa nasib inshaalloh. Yozga yana ham kattaroq qilamiz, niyat bor. Mana ustalarimiz ishlab yotibdi. Bu shpatlovka qilinganlarda najdaklash, ya'ni shkurkalash ishlari olib borilyapti. Aka bizda avtomobilni shpatlovka ishlatiladi. Mana joylarni ko'rsating. Tonli shkurka qilib mana. Mana shunday yediriladi. Ko'radigan bo'lsangiz mana. Bizda germetik ishlatmaymiz. Germetik bilasizmi nima bo'ladi? Germetik. Germetik kraskani qo'paradi. Quyoshga erigandan keyin mana bu narsa bo'lib-ku, nima bo'lsa ezilib ketadi. Aytmayman, bitta sexda insularda emas. Shu yerda Angorda bitta sexda men o'zimni xolamga yasab turdim. Vaqtiga intizom bilmaganda siz. Ha, bilmasdim-da. Germetik qilgan ekan. Shuna obor o'rnatyapti. Bunda qo'lda yurg'isoz yurg'izdingiz-ku. Shuna yurg'izsangiz kraska sinib-sinib ketyapti. Mana bizni ko'rganingiz. Ha, ishlatsangiz sinib ketyapti. Mana. Darvozani qaytartirdim. Ha. Yana shunaqa o'borganda. Endi foydasi yo'q narsa. Foydasi yo'q ekan. Xuddi shu uchun aytyapman. Germetik o'shanaqa bo'ladi. Mana shukrlar. Hayotiy tajribalardan foydalanmoq kerak. Qonli mana. Hamma biz ustalar shukr qilib chiqadi mana. Endi sizga yana bitta narsani olib ketay mana. Roverligida klientlarimiz sog'lasa mana tepasiga mana har xil roverdagilar bor. Mana bunday bunday bu. Keyin mana bunday bor mana. Gulisal boshqacha variant. Ular hammasi lazerni stanovda. Lazerga stanovda o'rib keladi. 1.6 1.8 lista o'yiladi akajon. Mana bu qaytik darvozamiz. Mana shpaklovka qilib chiqdi. Hozir mana qotgandan shukr qilib buni ham chotki bo'ladi. Mana o'z artimiz toza bo'ldi. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Endi qarang, mana shu darvozalarga juda ko'p kishiga qiziq narsa bilasizmi nima? Ha. Sizdan ham so'rashadimi? So'rashadi. Kraskani ostidan gruntovka sepaslarmi yo'qmi deydi. Shuna. Mana shu juda ko'p kishi savol berishadi-da. Kakras vaqtida kelganda. Mana o'rtoqlar, kraskani ostidan hozir gruntovka sep. Men hozir kraska zaprav qilayotganingizda shu uchun so'radim-da. Profilni sizga yana ko'rsatib ketay mana. 8ga ko'rinyaptimi? Ha, ko'rindi. 8ga 4. 4. Oshmoshi taraf. Izofka. O'rtalar mana kraskalarda, chunki buni deyotganim, tashqi tomondagi faqat yaxshi kraskani ko'rishadi, ost ko'rinmaydi bu narsani. Ha. Shkatolka yo'q, boshqa bo'lsa uy ko'rsatsangiz. Shunga ikkilanganlar uchun ost ko'rsatib o'tib ketyapti mana. Gruntovkalari ostidan sepilyapti albatta. Qirqon darvozalari sexi. Boshqa sexlarda ham xudo xohlasa ko'rsatamiz. Siz aka necha yildan beri ishlaysiz? 14 yil. Ey, yashang, halolingiz bo'lsin. 14 yillik tajribaga ega ustakalarimiz. Bundan tashqari u akamizdan kattaroq yana ustakalar bor. Bugungi videomiz manimcha juda qiziqarli bo'ldi. Sababi obunachi akalarimiz hammasi izlashgan, so'rashgan videolarni, ma'lumotlarni aytib deb o'ylayman. Aka, charchamang.